Rossiyadagi pulni begona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Siz uchun Abu Sahi magazini eng arzonlashtirilgan narxlarda mingdan ortiq brend mahsulotlarini taklif qiladi. Smartfonlarni ishlab chiqaruvchidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi magazini barcha turdagi eng so'nggi modeldagi telefonlarni butun Rossiya bo'yicha eng arzonlashtirilgan narxda sizga taqdim qiladi. Xarid qilish yoki narxlarni bilish uchun Abu Sahi ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va magazinimizga tashrif buyuring. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. RIA agentligini Rossiya mudofa vazirligini Kursk viloyati bo'yicha hisobotiga tayanib xabar berishcha, 7 sentyabr kuni ertalab Rossiya armiyasini 155 va 14 brigadalari Kursk viloyatini Vnizapnaya qishlog'i atrofida Ukrainani butun boshli vzvodini kirib tashlab, taslim bo'lgan jangchilarni asir olgan. Keyin esa Rossiya armiyasini shimol bo'linma korpusi Ukraina armiyasini Kursk viloyati bo'ylab quruqlikda yurish imkoniyatidan mahrum qilgan. To'g'riroq shimol bo'linmasi razvedka korpusi Kursk viloyatidagi Ukraina qo'shini harakatlanishi mumkin bo'lgan barcha yo'llarda o'z nazoratini o'rnatgan. RIAga ko'ra, ayni paytda Kursk viloyatidagi Ukraina armiyasi quruqlik orqali yurish qilishi mumkin bo'lgan barcha yo'llar to'liq nazorat ostiga olingan va kuzatuvda. Shunday ekan, Kiyev armiyasi endi Kurskni boshqa nuqta lariga faqat va faqat havodan hujum qilishi mumkin bo'ladi. Quruqlik orqali emas. RIA agentligini qo'shimcha qilishcha, 7 sentyabr kuni tongda Kursk viloyati osmonida Ukrainani 7 dron urib tushirildi va Kiyev allaqachon Kurskda quruqlik orqali harakatlana olmasligini tushunib yetdi. Endi Qo'shma Shtatlarni bo'lg'usi prezidenti Donald Trampni dollar mavqeini saqlab qolish uchun boshlagan harakatiga o'tamiz. Diqqatliroq bo'ling. Fox News'ga ko'ra, Donald Trump 6 sentyabr kungi o'z saylovchilari bilan uchrashuvda, agar prezidentlik kursisiga yana o'tiradigan bo'lsa, darhol Rossiya va boshqa yirik davlatlarga qarshi joriy qilingan sanksiyalarni bekor qilishini bildirgan. Trampni aytishicha, Biden Ukraina sababli Rossiyani, Tayvan sababli Xitoyni, Isroil sababli Eronni o'zidan uzoqlashtirdi va mazkur davlatlar endi dollardan foydalanishni to'xtatmoqda. Baydenning ushbu harakatidan esa Amerika Qo'shma Shtatlari iqtisodiyoti zarar ko'rmoqda. Trampga ko'ra, sanksiyalar Amerika Qo'shma Shtatlari uchun faqat va faqat iqtisodiy talofat keltiradi va buni hech qachon unutmaslik kerak. Trampning xulosasiga ko'ra, dollarni yer sayyorasidagi ilgarigi mavqeini qaytarish uchun Washington tomonidan yerni turli nuqtalaridagi davlat larga turli sabablar bilan joriy etilgan barcha sanksiyalarni olib tashlash kerak va ular shunda yana dollardan xalqaro savdoda operatsiyalarni amalga oshira boshlaydi. Bundan esa Qo'shma Shtatlar iqtisodiyotiga yana pul kelishi kuchayadi. Shu boisdan Trump Fox News'ga ko'ra, agar saylovlarda g'olib bo'lib yana prezident sifatida faoliyat boshlasa, bu holda birinchi navbatda Rossiya, Xitoy va Eronga qarshi qo'yilgan sanksiyalarni bekor qiladi. Sanksiyalarni bekor qilinishi esa tabiiyki mazkur 3 yirik davlat bilan Qo'shma Shtatlar aloqalarini yana qayta tiklanishiga sabab bo'ladi. Eslatib o'tamiz, Amerika Qo'shma Shtatlari Oliy sudi 6 sentyabr kuni rasman Trump ustidan ochilgan barcha jinoiy ishlarni to'xtatib, Trumpga tayinlangan orderlarni saylov o'tkunga qadar muzlatdi. Bu degani, Trumpni prezidentlikka saylanishiga Amerika Qo'shma Shtatlari Oliy sudi ham tarafdor degan gapdir. Endi Armanistonni Gaaga sudini orderiga asosan Putinni qamoqqa olish orderiga qo'shilganini bekor etganiga oid xabarga yuzlanamiz. Yet Daily agentligining axborotiga ko'ra, 7 sentyabr kuni Armaniston rasman xalqaro jinoiy sudni Putinni qamoqqa olish to'g'risidagi orderiga qo'ygan imzosini qaytarib olgan va endi Putin Yerevanda jinoyatchi sanalmaydi. Shuningdek, Rossiya prezidenti Armanistonda qamoqqa olinmaydi. Eshitmaganlar uchun eslatma, xalqaro jinoiy sudni qaroriga ko'ra Putinni qamoqqa olishga Litva, Latviya, Estoniya, Ukraina, Moldaviya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Germaniya, Kanada, Fransiya, Britaniya, Gruziya va Armaniston kabi davlatlar Yevropa Kengashiga o'z imzolari orqali va'da bergan edi. 7 sentyabr kuni esa bu ro'yxatdan Armaniston chiqib ketdi.
Endi Zelenskiyni Germaniyadagi Ramstein bazasidan Boeing Y-4B samolyotida Amerika Qo'shma Shtatlariga olib ketilgani bilan bog'liq xabarga o'tamiz. Bild agentligiga ko'ra, 6-sentyabr kuni Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Germaniyaning Ramstein bazasidan Boeing Y-4B samolyotida Qo'shma Shtatlarga parvoz qildi va u endi Qo'shma Shtatlarda Bidendan oxirgi marta Ukraina uchun yordam so'rab ko'radi. Turfaulan bilan Collins'ız kütgen kerrekli malumotlar halı oldunda.